Urushib qoldik. Bu safar kechirmayman. Eshikni basharamga bir tepib chiqib ketibdilar. Na uzr so'rash bor, na qo'yningni og'ritdim deyish bor. Bolalarimni olib ketib yuboraman. Bizneslar boshlab kuchayib ketaman. Biznes woman bo'lib dahshat uylar sotib olaman. Xizmatkorlar ishlaydi uyimda. Bolalarimni частный larga berib tashlayman. Keyin dahshat Bugatti ham sotib olaman, opa. Keyin zo'r mashinamni haydab ketayotganimda svetoforda shundoq qarasam, yonimda chalag'i chiqayotgan Matiz turadi. Uning ichida erim bo'ladi. Matiz emas, mashinasi. Man ketgandan keyin erim Matizga tushib qoladilar. Keyin kimni yo'qotganingni ko'rib qo'y deb Bugattini oynasidan bir sekin qarayman deb gazni bosib ketayotgan bo'laman. Kim? Allo. Ha? Ha, dasi.